Payg'ambarimizni ayol kishi himoya qilgan kunini bilasizmi? Bugungi video islom tarixidagi eng jasur va sadoqatli ayol haqida. Ramazon seriyasining 12-epizodiga xush kelibsiz. Musulmonlarning ikkinchi eng yirik Uhud jangi boshlangan edi. U yerda ayollar ham bor edi. Quraysh askarlari payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga hujum qilayotgan paytda Amara hech narsani o'ylamay payg'ambarimizni himoya qilishga tushdi. Qo'liga qilich oldi va kamon o'qlarini qaytarib, ularni to'xtatishga harakat qildi. Jang esa qizigandan qizidi. U bir necha joyidan jarohat oldi, lekin taslim bo'lmadi. Payg'ambarimiz Amara haqida shunday dedilar: "Qaysi tarafga qaramay u meni himoya qilayotganini ko'rardim." Ummu Amoraning jasoratini ko'rgan payg'ambarimiz qo'llarini ochib unga alohida duo qilganlar: "Ey Alloh, ularning ahlini sening jannatingda do'st qilgin." Shunda Amara javob qaytardilar: "Ya Rasululloh, menga bu duodan boshqa hech narsa kerak emas." Shunday qilib Ummu Amara islom tarixidagi eng jasur ayollardan biri bo'lib, fidoyilik, matonat va sadoqat namunasi bo'ldi. Sizchi bu voqeani bilarmidingiz? O'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring.